Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan juda mazali va yumshoq shokoladli pranik tayyorlaymiz. Buning uchun bizga un 800 gram, shakar 400 gram, tuxum sarig'i 2 dona, sut 500 mg, o'simlik yog'i 100 mg, kakao 3 osh qoshiq, soda 1 choy qoshiq, razrixlitel 1 choy qoshiq va tuz kerak bo'ladi. Idishga avval unni ilab olamiz. Soda, razrixlitel, tuz, kakao solib vinchik yordamida aralashtiramiz. Tuxum sarig'iga shakar solib aralashtiramiz. O'simlik yog'ini solamiz. Sut solamiz. Endi esa oz-ozdan unli massamizni solib boramiz. Xamirni qo'lga qorsa ham bo'ladi, men silikon lopatkadan foydalandim. Xamirni strech bilan urib, xolodilnikka 1 soatga qo'yamiz. 1 soat o'tdi, stolni ozroq unlab olamiz, xamirni to'kib Endi esa qo'limizni ozroq yog'lab, yong'oqdek zo'lachalar yasaymiz. Pergament solingan listga pryaniklarimizni teramiz va duxovkaga 180 gradusda 20-25 minut pishirib olamiz. Endi esa pryanik ustiga tuxumli glazurimizni tayyorlab olamiz. Bizga 2 ta tuxum oqi, 250 gram saxirna pudra va limon soki kerak bo'ladi. Tuxumni oqini salgina mikserda aralashtiramiz. Bizga tuxum oqi ko'pirib ketishi shart emas, ozirdan saxirna pudra qo'shamiz. Limon sokini qo'shamiz. Glazurimiz tayyor bo'ldi. Endi ko'pchilik nimaga pryanikka tuxumni oqi qurmaydi degan savolni ko'p berishadi. Shu savolga javob berishga harakat qilaman. Iloji boricha pryaniklarimiz sovimasdan glazur qo'shib aralashtirishimiz kerak. Hali sovimagan pryanikka glazur qo'shib aralashtiramiz. Pryanik issig'i bilan glazur qurib qoladi. Pryaniklar sovib qolgandan keyin glazur surtilsa, unda qurimaydi. Qurimaganda issiq duxovkada glazur surtilgan pryanikni 5 minut ushlab tursak, duxovkada quriydi. Mana juda mazzali yumshoqqina pryaniklarimiz tayyor bo'ldi. Qilib ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Sizlarga ma'qul bo'ladi deb o'ylayman. Agar video rolikimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga a'zo bo'ling. Kelgusi sonda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.